Assalomu alaykum bo'lajak port kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan O'zbekiston aviakompaniyalari va ulardagi talablar haqida gaplashamiz. O'zbekistonda hozirda faol tarzda ishga oladigan 4 tadan ortiq aviakompaniyalar mavjud. Bugun aynan mana shu aviakompaniyalar haqida gaplashamiz va ularning talablari haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. Birinchi aviakompaniyamiz bu Uzbekistan Airways, o'zimizning milliy aviakompaniya hisoblanadi. Oldingi darslarimizda aviakompaniya haqida ma'lumot berib o'tgan edim. Keling, bugun aviakompaniyaga talablar va ularga qanday qilib javob berish kerakligi haqida gaplashamiz. O'zbekiston Airways aviakompaniyasining talablari boshqa aviakompaniyalarga qaraganda anchagina yuqori, chunki bilamizki, bu aviakompaniya davlatimizning milliy aviakompaniyasi hisoblanadi. Aviakompaniyaga topshirish uchun siz avvalo O'zbekiston fuqarosi bo'lishingiz kerak. Ya'ni agarda siz o'zbek bo'lsangiz, lekin pasportingizda boshqa davlat fuqaroligi bo'lsa, afsuski bu aviakompaniyaga hujjat topshira olmaysiz. Undan tashqari siz o'rta maktabni yoki bo'lmasam kollejni yoki litseyni tamomlagan bo'lishingiz kerak. Eng kam qabul qilinadigan ta'lim shakli bu 11 yillik maktab sistemasi hisoblanadi. Agarda siz maktabni tugatgan bo'lsangiz, bemalol bu aviakompaniyaga o'z nomzodingizni berishingiz mumkin. Agarda siz oliy ta'lim, ya'ni universitet yoki magistraturalarni tamomlagan bo'lsangiz, bu albatta sizga bonus bo'lib xizmat qiladi va eng minimum ta'lim albatta 11 yillik maktab hisoblanadi. Keyingi talab esa siz 18 va 25 yosh orasida bo'lishingiz kerak. Afsuski 25 ga to'lgan nomzodlar ham aviakompaniyaga qabul qilinmaydi. Agarda sizning yoshingiz hozir 18 yosh bo'ladigan bo'lsa, albatta harakat qilishni boshlashingiz mumkin. Lekin sizning yoshingiz 25 yoshga kirib bo'lgan bo'lsa, afsuski hujjatlar topshira olmaysiz. Agarda siz 25 yoshga bir necha oydan keyin to'lsangiz, sizda ayni harakat qilish vaqti hozir hisoblanadi. Keyingi talab esa bo'y va vazn hisoblanadi. Sizning bo'yingiz aviakompaniyaga hujjat topshirish paytida minimum 162 cm va maksimum 175 cm bo'lishi kerak. Agarda sizning bo'yingiz 1,61-1,9 cm bo'lsa ham, afsuski aviakompaniyaning keyingi bosqichiga, ya'ni suhbat bosqichiga o'ta olmaysiz. Keyingi talab bu tishlar haqida. Agarda sizning tishlaringiz tekis, chiroyli, sog'lom bo'lmasa, bu ham sizga muammo tug'diradi. Tishingizning old qismlarida turli xil rangli, masalan, sariq rangli koronkalar bo'lmasligi kerak. Tishingiz kulganingizda tabiiy va tekis holatda bo'lishi kerak. Tishlar breketlardan xoli. Agarda sizning tishingizda breketlar bo'ladigan bo'lsa, albatta breketlaringizni yechtirganingizdan so'ng aviakompaniyaga hujjatlaringizni topshirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi talab esa bu tananing ko'rinadigan joylarda tatuirovkalar va turli xil chandiqlar bo'lmasligi kerak. Undan tashqari, agarda sizda katta hollar bo'lsa ham, aviakompaniya bunday holatlarda qabul qilmasligi mumkin. Shuningdek, sizning qad-qomatingiz kelishgan, tikka va yurishda nuqsonlar bo'lmasligi kerak. Aviakompaniya albatta bularga ham e'tibor beradi. Undan tashqari, aviakompaniya sochlarga ham alohida e'tibor beradi. Sochlaringiz tabiiy, bo'yalmagan, turli xil ranglar aralashtirilmagan holatda bo'lishi kerak. Undan tashqari, agarda sizda soch to'kilish holatlari bo'lsa ham, bu sizga jiddiy minus olib kelishi mumkin. Undan tashqari, bugungi kunda hamma yaxshi ko'radigan kosmetologik aralashuvlarni ham haddan tashqari ortib ketishi aviakompaniya tomonidan qat'iy taqiqlanadi. Bu aviakompaniyaga topshirmoqchi bo'lgan har bir qiz o'ziga va salomatligiga juda ham jiddiy e'tibor berishi kerak. Chunki siz aviakompaniya imtihonlarini topshirayotganingizda juda ham ko'p tekshiruvlardan o'tasiz va suhbatgacha bo'lgan jarayonlarda siz juda ham ko'p etaplardan o'tganingiz sababli, agarda sizda ma'lum bir qismlarda muammo bo'ladigan bo'lsa, afsuski aviakompaniyaning keyingi bosqichlariga, imtihon bosqichlariga o'ta olmasligingiz mumkin. Keyingi aviakompaniyasi bizda Qanot Sharq aviakompaniyasi. Oldingi darslarimda aytib o'tganimdek, Qanot Sharq aviakompaniyasi O'zbekistondagi eng birinchi xususiy aviakompaniya hisoblanadi. Aviakompaniya esa nomzodlarga turli xil talablarni qo'ygan. Bu esa unchalik ham murakkab emas. Agarda sizning yoshingiz 18 va 30 yosh orasida bo'ladigan bo'lsa, siz bu aviakompaniyaga hujjat topshirishingiz mumkin. Uzbekistan Airways'dan farqli ravishda Qanot Sharq aviakompaniyasi 30 yoshgacha bo'lgan qiz va ayollarni ishga qabul qilishi mumkin.
Undan tashqari aviakompaniya sizdan ingliz, rus va o'zbek tillarini yaxshi bilishingizni talab etadi. Agarda siz rus, o'zbek va ingliz tillarida erkin muloqot qila olsangiz yetarli. Sizdan hech qanday til bilish sertifikatlari, TOEFL yoki IELTS sertifikatlari talab etilmaydi. Undan tashqari Qanot Sharq aviakompaniyasida ham eng minimum ta'lim bu 11 yillik maktab hisoblanadi. Agarda siz maktabni tamomlagan bo'lsangiz, bemalol shahodatnomalaringiz bilan birga aviakompaniyaga hujjat topshirishingiz mumkin. Navbatdagi aviakompaniyamiz esa Centrum aviakompaniyasi hisoblanadi. Ushbu aviakompaniya ham Toshkentda joylashgan va aviakompaniyaning talablari Qanot Sharq aviakompaniyasi talablariga o'xshab ketadi. Masalan, agarda sizning yoshingiz 18 va 30 yosh oralig'ida bo'lsa, siz bemalol aviakompaniyaga o'z nomzodingizni berishingiz mumkin. Undan tashqari bu aviakompaniyada ham sizdan rus, ingliz va o'zbek tillari talab etiladi. Aviakompaniya Uzbekistan Airways singari sog'lig'ingizga jiddiy e'tibor qaratadi. Agarda sizda sog'lik taraflama qandaydir muammolar yoki yuzingizda ko'rinadigan joylarda dog'lar yoki shramlar bo'ladigan bo'lsa, afsuski aviakompaniyaga ishga kirishingiz anchagina murakkablashadi. Keyingi aviakompaniyamiz esa Air Samarqand aviakompaniyasi. Ushbu aviakompaniya Samarqand viloyatida joylashgan. Agarda siz aviakompaniyaga ishga kirsangiz, Samarqandda istiqomat qilishingiz kerak bo'ladi. Aviakompaniya esa turli xil talablarni nomzodlar uchun qo'ygan. Masalan, sizning bo'yingiz eng kamida 160 cm va eng maksimum 175 cm bo'lishi kerak. Ushbu aviakompaniya ham sizdan ingliz, rus va o'zbek tillarini yaxshi muloqot darajada bilishingizni talab etadi. Shu bilan birga Centrum aviakompaniyasida bo'y talablari anchagina yengilroq. Agarda sizning bo'yingiz 157 cm dan boshlansa, ushbu aviakompaniyaga bemalol hujjat topshirishingiz mumkin. Bu ma'lumot ko'plab bo'yi 160 cm ga yetmaydigan qizlar uchun qo'l kelishi mumkin. Agarda kompaniyaning boshqa talablariga javob bersangiz, ammo bo'yingiz 157 cm va undan yuqori bo'lsa, albatta ushbu aviakompaniyaga hujjatlaringizni topshirib ko'rishingizni maslahat beraman. Keyingi umumiy, ya'ni barcha aviakompaniyalar tomonidan talab qilinadigan talab esa bu sizni umumiy sog'lig'ingiz hisoblanadi. Agarda sizda jiddiy kasalliklar bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam turli xil tanangiz qismlarida kasalliklar aniqlangan bo'lsa, aynan mana shu kasalliklarni davolashingiz aviakompaniyaga hujjat topshiradigan paytgacha o'zingizning umumiy sog'lig'ingizni tiklashingiz kerak bo'ladi. Chunki siz aviakompaniyaga ishga qabul qilinganingizdan keyin maxsus tibbiy ko'rikdan o'tishingiz kerak. Agarda siz suhbatdan o'tsangiz, ammo tibbiy ko'rikdan o'ta olmasangiz, aviakompaniya bilan shartnomangiz bekor qilinishi mumkin. Bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan degan umiddaman. Agarda qandaydir savollaringiz yoki tushunmagan joylaringiz bo'lsa, albatta izohlarda savollaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi darsimizda siz bilan chet el aviakompaniyalari va ulardagi talablar haqida gaplashamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr!